Shaharning eng kuchli yuristlaridan biri-ku. Bunday imkoniyat doim ham bo'lavermaydi. Tanishib olishim kerak. Qani, aziz, bo'sh kelma. Je signifie aujourd'hui. Tushunmadim. Ya'ni ichimlik meni hisobimdan go'zal ayol uchun. Kechirasiz? Keyingi safar siz mehmon qilarsiz. Hayotim. Albatta, hech bir yaxshilik javobsiz qolmaydi. Kuningiz yaxshi o'tsin. Juda ajoyib. Kechirasiz. Mana buni olib qo'ying. Men ajrimlar bo'yicha advokatman. Bir kun sizga kerak bo'lib qoladi.